Bizga yengillikda kelishi davom etyapti, ko'ringlar. Avikross brendimizdan 126 modelimiz kelgan. 10 ming vatli, bo'yi 85 santimetr. 2025-yilgi buni mana korobkalarini yangicha qilib chiqargan zavod заказ uchun. Ko'ringlar, kolonkani o'zini ham свет, muzıkalari juda chiroyli, tovushi ham juda baland chiqqan. Uncha muncha katta kolonkalarni o'chirib qo'yadigan tovushi. O'zida ikkita mikrofon, original mikrofon bo'ladi. Ko'ringlar, protsentlarni ko'rsatib turadi. Bemalol заказ bersanglar bo'ladi. Mana o'zidan pulti, зарядчик lari chiqadi. Bizda mana оптом ga, donaga bemalol заказ beraverasizlar. Chiqarishi ham zo'r ovozlari. Bemalol karaoke qilib ishlatsanglar bo'ladi. Televizorlarga ulab ovozini eshitib ko'ringlar. Menga balanddan kelma, shashma, gaping yoqmayapti.